Salom do'stlar, sizlar bilan men Ramar Gamer. Bugungi videoda biz mana bu лопата lar nimaga deb so'rashinglar mumkin. Nimaga so'rashinglar mumkin? Aytaymi bu nimaga? Endi men challenge berishga qaror. Hamma o'zini challenge'ini kommentariyada yozib qoldirsin. Eng ko'p like yiqqan challenge'ni keyingi videoda qilishga harakat qilaman. Parkurmi? Qanaqa bo'lsa hamda xullas. Bugungi challenge'imiz hech kim bermagan. O'shaning uchun ukamdan so'radim challenge. Ukam bunday javob berdi. "Challenge ber, ukam, страшный. Men bajaraman", dedimda. Xullas, u aytdi, 100 ta monunda, 100 ta monunda, 100 ta qumdan yig'ing dedi. Xo'p deb men ham harakat qilyapman hozir. Endi xullas videoga xullas deb kommentariyaga yozib qoldirasizlar. O'takam video boshlanmasdan oldin like bosmagan kommentariyaga yozib ketamiz nimaligini. Xullas, mana buni qazib bo'lgandan keyin yoqmayman, chunki men videoni cho'zmoqchiman. Ha. Sizlar ham qiynalinglar, faqat men qiynal ko'rmay o'tiribsizlar. Yo'q. Men hisoblab chiqdim. Bizga общий hisoblaganda jami bo'lib bir stagu 36 ta kerak shunaqadan. Bo'lgandan keyin shuni videochani tez qo'yib yuboraman. Hazil albatta, qiynalasizlar. Ko'rasizlar. O'takam, bo'takam o'tkazib yuborgan ham mana shunaqa ekan. Ukam aytdi. Man o'zim aytdim hozir. Do'stlar, nimaga YouTube'ga video chiqmaganini sababi esa endi chiqadi. Chunki kanikul boshlandi, o'qish yo'q. Shuning uchun maza. Do'stlar, ortig'i bilan qancha qaziymiz aytaylikmi? Aytaymi? Ikkita qaziymiz. 128 ta, 100 tadan ancha ko'p. Xullas, endi video 2 minutlik bo'libdi. Mana bu narsani qaziganim hech kimga qiziq bo'lmasa kerak. Shuning uchun jicha o'tkazib yuboraman. To'xtab turinglar endi. Bir hozir to'xtab turinglar-da. O'tib ketadi. Chunki nima sizlarga o'tib ketadi. 1 2 Добро. Hozir shuni qaziganimdan keyin, olganimdan keyin challenge'imiz o'z nihoyasiga yetadi. Oldim va challenge tugadi. Xullas, do'stlar, challenge'larni kommentariyada to'xtab turinglar. Hozir. Xullas, do'stlar, challenge'lar kommentariy yozib qoldiringlar. Sizlar bilan men Ramir Gamer bo'ldi. To'g'ri, video boshidan boshlanmadi. Chunki video olib yozib olish esdan chiqibdi. Shuning uchun men endi mana shu yerdan boshladim. Лопата lar yasab bo'lgandan keyin men video olmayotganim esimga tushib qolibdi. O'shaning uchun 2 soat o'zimga o'zim gapirib o'tirdim do'stlar. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Ramer Gamer. E'tibor bersanglar, skinni ham almashtirdim. Narigi bo'lmag'ir yam-yashil skin yoqmay qoldi. Undan keyin almashtirib shunaqa skin qo'ydim. Chiroylimi, to'g'rimi? Chiroyli, to'g'rimi? Menga yoqdi-yu, sizlarga yoqishi shart emas. Xullas, endi bu narsalar kerak emas. Shuning uchun botga bitta kiramiz va kill deb yozamiz. Lekin biz o'lmaymiz, chunki biz kreativmiz. Xullas, do'stlar, sizlar bilan men Ramir va Gamer bo'ldim. Sizlar bilan keyingi videogacha ko'rishguncha deb. Xullas, stream qilish to'g'rilab olsam, stream ham qilaman. Necha soat desanglar, 1 soat, 2 soat shunaqa. Kamida ko'proq bo'ladi. Sizlar bilan men Remer Gamer bo'ldim. Hammaga xayr.